Assalomu alaykum. Qo'chqorlar, opalar, yaxshimisizlar? Xo'p. Barcha tapchkalarimiz endilikda 14 mingdan. Xo'p. Qo'chqorlarniki ham, qizlarniki ham. Mana barchasi mana. Yangi qo'chqorlarniki ham 15 ming mana. Lekin bizda ko'p olganlarga 14 mingdan. Hang opa. Hop, bizda har xil rasvetkalar mana avaralarga yuklanib chiqib ketyapti o'zi, qoplanib. Mana bular ham tapichka, Captiva'da tapichka. Ko'tar qo'chqar o'shani. Ana u ham tapichka, mana ular ham mana katta qo'chqorlar tapichkasi. Tagi nima? Bo'ldi. Bizda bitta parol. Barchasi o'pti ulgurdi narxlarda. Hop, kimgadir kerak bo'lsa, ekranda nomer turibdi, telefon qilib bog'lanasizlar. Hammasini juda ham chiroyli narxlarda dostavka qilib yetkazib beramiz. Quyoshga Azizlar, qanaqa chidamli? 14 ming so'm. Shu quyoshda eriguncha kiyilaveradi. Yuvib pechkani tagiga qo'yib qo'ymasa bo'ldi, erib ketmaydi. Sifati a'lo. Buni ukam javob beradi sifatiga. Yuzga yuz, a? Echki nima? Echki nima? Bo'ldi. Buni qaranglar, mana kinnapomlarkini dahshatlari kelgan 19 ming nomi. Вообще. Qishda qalin paypoqlar bilan ham qishda kiyilsa bo'laveradi. Вообще zo'r. 40 minglik narsalar ekan. Xo'p. Tekin narx 19 ming. Kimgadir kerak bo'lsa, telefon qilasizlar, mana ular 14 ming. Xo'p, azizlar, bo'lmasam to'xtatamiz, chunki ishdan qolib ketyapmiz biz.